Manam oshinam todo hozi shuna qasim oda salonlar shinam qitmir. Senim 1 minutga mumkinmi shunda? 5 sekundga mumkinmas. Siz kimni boylavasiz? Nima endi? Kaptivada kelsangiz, men oldiga chiqib olib, siz bilan tanishib, nomerimni ham berarman. Chuchvarani xom sanabsiz. Uyimiz deligi nasib ketdi, men qo'rqdim. Luklariz ham bor ekan. Doktor tushundingiz meni, sinim. Men sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim, xolos. Nomerimmi? Bo'pti, yozing. 90. Yo'q, nomeringiz emas. Men sizdan Magic City'ga qanaqa qilib boradi deb so'ramoqchi edim. Bo'pti, yuring, ko'rsatib bilaman, qataligini.